Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Bir Alaykum daqiqa assalom. so'zlasam bo'ladimi? Tezroq gapiring, vaqtimizni qilib oling. Xo'p, aka yuk mashina xarid qilmoqchi bo'lganlarga qanaqa maslahatingiz bor? Xo'p. Eng katta xatosi nima ularning? Xo'p, hozirgi kunda sho'prakalarimiz juda ham katta xatolarni asosan narxiga qarab turib beryapti, tanlayapti mashinalarini. Qanday narxi arzon bo'lsa, bu demak sizni biznesingizni yurgiztirib beradi degani emas. Bu yerda asosan texnikaning yuk ko'tarish qobiliyatlariga e'tibor berish kerak. Xo'p, buni qanday aniqlash mumkin? Qanday bilib olsak bo'ladi? Yaxshi savol bo'ldi. Bunda juda ko'p xatolar qayerda do'stlarini qilayotgan ishlariga havas qilgan holatda qilyapti. Yo'q, aslida bozor miqyosida o'rganish olib borish kerak. Ya'ni qaysi yuklarga talab ko'proq, qaysi yuklarning logistikasida talab ko'proqligini o'rganib va shunga mos texnikalarni tanlash kerak. Misol uchun gradusning refrigeratorga mos yuklar agar viloyatida yaxshi rivojlangan bo'lsa, refrigerator olgan yoki samospalga mos yuklar yaxshi rivojlangan bo'lsa, samospal olgani menimcha ideal tanlov hisoblanadi. Xo'p, demak kelgan odam bemalol mashinani solishtirib, sizdan maslahat olib, xarid qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa xarid qilishdan avval mana shu barcha savollarga to'liq javoblarni olgan holatda, uni yuk ko'tarish qobiliyati va nima yuklarga ishlatilishi kerakligini hammasini bilib olgan holatda keyin olishligini tavsiya qilamiz. Bu bo'yicha barcha ma'lumotlarni o'zimizdagi Andijondagi Avtovan dilerlik markazida to'liq ma'lumotlarni olishligi, mana shu texnika bo'yicha barcha parametr xarakteristikalarni tanishib chiqishligi mumkin. Hatto test drive'larimiz ham bor. Xo'p, demak siz shoshilmasdan to'g'ri tanlov qilgan holatda xarid qilishni tavsiya qilasiz. Albatta, bu katta summa, sarmoya katta. Bu yerda o'ylab, barcha savollarga javoblarni olib, do'stlar bilan, ya'ni ekspert mutaxassislar bilan maslahatlar qilib, keyin texnikani xarid qilishligi menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, aka, rahmat. Charchamang. Charchamanglar.